Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Тез сатуу каналынын көрүүчүлөрү, кандайсыздар, тынч амансыздарбы? Урматтуу көрөрмандар, бүгүн 25-май 2025, Жалал Абад шаарынан сиздерге барахолка, орус базарды тартып көргөзүп беребиз. Туугандар, сиздер видеого лайктан басып, катталбай көрүп аткан болсоңуз, катталып, каналды колдоп кеткиле, ой пикириңерди комментариядан сөзсүз түрдө жазып калтыргыла. Эмесе, туугандар, биз баштадык. Газ баллон сурагандар көп болду эле, мыналар бар экен. 2700 сом без редуктор экен. 3000 сом редуктор менен. Мыналар 3800 сом экен без редуктор. Редуктор менен да кошулат экен. Ушундай эле мына 2500дөн газ плиталары бар экен. Мынанысы менен өзү менен жаксаңар болот экен. Зажигалка, күкүрт колдонбой. Чалгыларды көргөзөйүн сиздерге. Чалгы сурагандар хам көп болду эле. Аке, мына российский чалгылар канча болуп атат? Ээси жокпу? Ээси жок экен. Мына сиздикичи мына? 800. Мына мына тогуздук канча? 855. Onlar eski yaxşılar kalmadı. Жакшылары калбады дейт. 1000 сом, 1200 сом деп атышат. Бул жерге келип издесең, көп нерселерди табып кетсе болот. Илгерки балталар 450 сом, сварка жеген экен. Ороктор 300 сом, 250 сом деп жазып коюптур. Бул жакта деле өзүнчө жакшы буюмдар бар экен. Мына резу ача турган. Канча бул? 20лык. Канча сом бул? 1000 сом. Туугандар, мына ким сурады эле? 1000 сом дейт 20лык. Мына сонун чалгы бар экен. Так. Жылы көрүнбөй атат, бирок чистый советский экен. Канча бул? Ооба. Чалгы канча, чалгы? 1000 сом. Али соодаңызды берсин. Мынандай чоң таш бар экен. Бул жакта мынандай сувенирный бычактар бар экен. Белек катары берсе деле болот. Булар жаңы бычактар. Мындан сонун бычак чыгат. 1000 сом экен. Шиляктар кичинекей 2600 сом. Мына чоң бар экен, 2500 сом. Мынанысы 3500 сом. Дагы эмнелер бар экен? О, мына чалгылар. Чалгылар мына 1500дөн деп жазып коюшуптур. 97-жылкы экен. Мына жылы көрүнбөй атат. 1500 экен, туугандар, чалгы. Бул жакта Сулайман аканын товарлары. Tabletka solishga deyapman o'zimcha. Yo'q, men o'sha qo'ydim. Man o'zim narsam. Төшөктөрдү алып келип коюптур. Кичинекей казан бар экен. 1000 сом. Мото мине тургандарга моторолдун запчасттары бар мына жерде. Редуктордан баштап баардык жабдыктары бар экен. Бул жакта ключтар чыгыптыр. 6500 сом дейт. Мына көрүңүздөр. Шуруповерт 3800 сом. Зарядник, эки батарейкасы, отверткалары, кычкачтары бар экен, метрлери бар экен. Чалгы алыптыр 800 сомго. Мына Манас аканын бычактары. Өзү жокку. Сувенирный булар, туугандар. Баягы иштеткенге болбойт. Гантелдин түрү бар экен мына. О, мына гантелиңиз канча сом экен? Охо. Экөө 3200. Экөө 3200 экен. Нонусчу, ассалому алейкум. 2800. 2800 сом. Самоделка экен э булар, э? Нонусчу? Bular 1200'den. Бирөөсү. 2400. 2400 сом комплект. Anan mende haligi labonun nemesi var, gaz balonu. Лабонун газ баллону бар. Monunday bo'lib ketgan eski. Aha. Ha. Yarim gazi bilan turadi. Канча сомдо атасыз? Menda 2800 so'm bo'ladi. 2800 сом. Лабога газ коем деген болсоңуздар, ушу Абамга келип кайрылсаңыздар болот. Мындай кашкылдактын капкандары бышыкка деле болот. Канча сом булар? 1500 сомдон. Бышыкты бирок өлтүрөт. Уступкасы бар дейт. Баягындай бронза издеп жүргөндөргө мына бар экен, туугандар, мына. Килограммы канчадан мынау? Kilogram 1500 so'm. 1500 сомдон килограмм. Латун. Соодаңыз берсин. Rahmat. Бул жакта мындай раковиналар турат. Эч көрүнбөйт. Мындай раскладушка бар экен. Ким холодильник сурады эле, мына 15 000 сом. Беко. 2 метр. Морозильник үчөө экен. Салам алейкум. Номерин алдынан эле жазып алсаңыздар болот. 778 72 44 60. Аке, мына шкаф канча? Шкафтын боло турганы 9, наркы дагы 9. 9000, 9000. Наркы стенка дагы 9 боло турганы. Стенка бар экен, ал деле 9000 сом. Экөө бириги 6000. Күзгү менен диван. 6000 сом күзгү менен диван. Анан эшиктер бар мына Россиядан келген. 2000 сомдон эшиктер бар экен. 2ге 80. Без коробка. Без коробка дейт. Аква эшик рамдары бар экен. 1.75ке 1.22, баасы 5000 сом. Мына 1.75 1.27, баасы 5000 сом. Комплект канча деп атасыз? Комплект 25. 25 000 сом комплект. Жакшы экен. Күзгүсү, туугандар, мына. Күзгүсү деле жакшы экен. Эки ачмабы? Бар деле без коробка. Без коробка 1.20га 2 экен. Баасы 3000 сом, наркы 1500 сом. Жалгыз. Жалгыз дейт, 60. Мынандай эски эшиктер бар экен. Кызыккандар келип көрүп. Мына сандык канча? Сандык 2000, мына араба 10. Арабаны тартайлы, 10 000 сомдук араба экен, мощный экен. Номерин калтырып кеттим, кызыккандар чалып байланышып көрүңүздөр. Биз жогоруну көздөп басабыз. Бул акебиз баасын айтпайт, келе берсин деп коет. Бирок жакшы буюмдары бар. Канчадан экен? Мебелдер тартып көргөзөлү. Булардын баасы 13 000ден кеми болот дейт. Шаар ичинде доставкасы деле бар экен. Көрүңүздөр, уголоктор. Бунун баасы деле 13 000 сом, бир аз кеми бар дейт. Буну деле шаар ичинде доставкасы бар экен. Алысырактан келсеңер, өзүңөр алып кетсеңиздер болот. Номерин деле калтырып кетем. Мына бар экен, баасы 35 000 сом. Өтө жакшы экен көрүнүшү. Таза колдонулган. Мына туугандар. Ушул уголокту деле көргөзүп кетейин. Бул канча? 6000 сом дейт. Көрүнүшү жакшы. Кухонный экен да. Эжеме, партаңыз канча? Парта. Parta 2000, markası 3,5 ming. 3,5 ming, 2000 сом. Жакшы. Бул жакта. Бул эмне өзү, кухонныйбы же? Bu magazinge, aptekaga. Магазин, аптекага 20 000 сом. 20 000, мына 9000. Мына полкалар. Комплект 25ке берет. Комплект 25ке берет экен. Tanlaşı da 10 000'de. Tanlaşı 10 000. Senası bir xil. 10 000ден экен, туугандар, азыр бир чекеден силерге көргөзүп кетейин. Мынау бар экен, ана мынау. 15 000'den kam olur. Мына. Туугандар, 10 000ден арзан. Мына бар экен стенка. 13 000 сом жазып коюптур. Кайсы кайсылар сатылды? Endi kim har darozda qarab, biz ham hozir qaysi birini tanlayapti hozir. 10 000dan birda ko'rdim hozir. Мына шкафыңызчы? 13 000. 13 000. Shkaflar 12 000dan mollar, mana bu bular hammasi 12 000dan. Мыналар 12 000ден экен, туугандар. Stenka 10 000. Мына 10 000ге берем дейт. Бул жакта күзгү бар экен. 5000 сом. Так, эженин номерин жазып алсаңыздар болот. 708 97 12 25. Мебелдер. Холодильник сурагандарга мына, туугандар. Холодильниктер бар экен. Мына Беко канча экен? Beko 7,5 ming. 7,5 ming сом. Көрүңүздөр. Иштеп турат дейт. Мына чындап иштеп атыптыр. Ичин ачсаң эле муздак чыгып атат. Эшиги эмнеге жабылбайт? Ma'nan işi yo'q. Мынча экен? 12 000. 12 000 сом. Канча килограмм? 6 килограмм. Морозильник бар экен. Vitrina холодильник. Vitrina холодильник. 7000 сом. Бул деле 7000 сом. Мынанысычы, аке? Булар эшик рамдар бар. Ал 6000 сом. 6000 сом. Мына эмне экен, аке? Бул тренажер. Пресс качать кылат окшойт. Канча сом бул? 3000 сом. 3000 сом. Рамдарыңыз канчадан? Рамдар 5000 сом, 3000 сом эшиги. 3000 сом Бар эшик. Кандай заказ, любой пластикти заказ квадрат метрине кылып беребиз. Полный бушныйлери керек болсо, обращаться кыла берет. Алардыңчы чоң, кичинекей болсо да обращаться кыла берет, тауып беребиз. Тауып беребиз дейт мына Идеальный туугандар. Машинада. Мына канча Samsung? Samsung. 9000. 9000 сом. Жакшы экен. Номериңизди айтып коесузбу? 555 менен 41 35 05. Ушул номерге чала бересиңер. Аке, соодаңызды берсин. Так, эми жогорунун көзүнөн басайлы. Өткөндө шуруповерттөрдү сурадыңар эле, мына 3000 сомдон экен. Баасы. Эки түрү бар экен. Ключтөр комплект 3500 сом. 22ге чейин бар экен. Головкалар 32ге чейин бар экен мына. Мынанысы бар экен, комплект 3500 сом. Ака, ушу болгаркаңыз канча сом? 2500 сом. Балталар 1800, 1500, кетмен бар экен. 600 сом дейт. Ошону көрөбүз. Салмактуу калың кетмен экен. Кысып кетиптир. Кетмен сонун экен, туугандар. Велосипедтерди тартып коеюнбу? Аке, келиң, велосипедтерди бааларын айтып бериң. Бул арзан велосипедтер. 1,5 500 сомдон 1,5 миңге бар. Мыналар 1,5би ошондо? 1,5дан. Керек. Чоңдору 1500 сом. Кичине 500 сом. Кичинекей 500. 5000ден булар. Моян 5000, буян 5000, буян 5000, буян 5000. 5000 сомдон. 26 булар. Ha, 26, 24, 5000. 26, 24, 20лык бар экен, BMX экен. Бембек 5000. 5000. Мына булар 3000. 3000 сомдон. Bu 20лыкты. Bular 2,5 olacak. 18. 18 2500. 16 2000'den. 16lar 2000 сомдон. Mola 1,5'dan 14 yaş. 14ler 1500. 12 14 1,5. Жакшы экен. Великтер номерин калтырып кетейин. Айтың номерин. Келиң, аке, номерди айтың, номер. 07 03 ben. 0703 733 733 394. 394. Великтер боюнча чала бересиздер. Бул жака күрүчтөр чыгыптыр. Алаңга 130 сом, 120 сом. Түркмөн алаңга 140 сом. На базаре там переженились. И там я хотела 750 вам. Дерек күрүчтөр кымбат экен. 400 сомго чейин бар дейт. Банандын килограммы 130 сом болуп калыптыр.